hamma bizni ustimizga keladigan bu narsalar aslida bizga yaxshilik ekan. Alloh bizni unutmagani ekan. Alloh bizdan bizni esdan chiqarmagani ekan. Sahobalar azginagina xotirjam bo'lib qolsalar qo'rqib ketishargan. Alloh meni unutib qo'ydimi? Hech qaytim og'rimay qoldi-ya. Hech qanday bir sinov kelmay qoldi-ya deb tushkunlikka tushib iymonlardan xatarga tushar ekan. Demak biz azginagina bir sinov kelsa darrov unga o'zimizcha bichib o'zimiz darrov unga o'lchab ketib qolamiz. Ha bu bunaqa edi-da. Ana Xudo uribdi-da. Ha Xudo o'qibdi-da, o'qibdi-da. Ha o'zicha haddidan oshib qoluvdi-da. Hammaga o'shunaqa deyaversak o'zimiz o'sha navbatga kelib qolmaymiz. Demak Allohni sinov bo'libdi. Alloh ajr bersin. Alloh mushkulni aritsin, hojatini ravo qilsin deng. Siz o'zingizni haqqingizga duo qilmang. Musulmonlarni ko'proq duo qilavering, boshqalarga ko'p tilak bildiravering. O'zingizni duoingiz ijobat bo'laveradi. Farishtalar bizga duo qilaveradi. O'zimizni haqqimizga duo qila olmadik, lekin o'zgalarning haqqiga kecha kunduz musulmonlarga duo qilyapmiz. Alloh baraka berar ekan. Sog'lig'i ham beradi, daraja ham beradi, rizq-ro'zi